Bu safargi mahsulotimizni Bekobodlik Murodjon akamizga ketyapti. Mana bir Isuzu, mana крышка mahsulotlarimizni olishni boshladilar. Bu yerda Basir mahsulotlari, крышка lari, bu yerda Moskvichki крышка lari, burama крышка lar, har xil turdagi assortiment крышка larimiz bor. Sizlarga hozir o'zimizda ishlab chiqarilayotgan Basir крышка larni ochib ko'rsatmasam bo'lmaydi. Ko'rsatmasam o'zinglar olmayapsizlar mana patlarni. Qaranglar, mana bay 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 bay. Durga o'xshaydi, durga. Bu yerda mana Moskvichki крышка larimiz bor. Rossiyada ishlab chiqarilgan, sifatlari juda ham yuqori texnologiyalar asosida. Bekobod tumanida крышка larni tarqatadigan Murojaat akamizga yuzlanamiz. O'zlaridan xolisona gaplarni eshitasizlar. Aka, Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Hoji Akbar akam bilan mana bir necha yillardan beri aka ukadek qadrdon bo'lib ishlaymiz. Mahsulotlarni Bekobod tumani, Bekobod shahar, Bo'ka, hamma yerga biz shuni tarqatish bilan shug'ullanamiz. Barcha klientlar bizni juda yaxshi biladi, do'konchilar. Mahsulotlardan biron marta жалоба bo'lmagan, biron marta biron bir bizni uyaltirgan yerlar bo'lmagan. Mahsulotlar hammasi sifatli. Bizga ishoninglar. Tanlov sifatli, tanlovda adashmanglar. Hozirda ushbu videomizni varenni yopib, крышка ni eng zo'rni qidirib yurgan opa singillarga jo'natib qo'yinglar. До свидания.